Assalomu alaykum aziz do'stlar, aziz obunachilar. Arzon savdo kanaliga xush kelibsiz. Kanalimiz yangi bo'lsangiz obuna bo'lishni unutmang. Bizning kanalda Qo'qon shahridan arzon tovarlarni optimal narxlarda sizlarga tavsiya qilamiz, taklif qilamiz. Do'stlar, hozir yangilik, narxlar ancha o'zgargan. Setkali yaxshi krossovkalar narxlari sal tushib qopti. Hamma biladi bu narsaning narxini. Ko'rganlar obunachilarimiz 35-34 ming so'm bo'lgan. Birinchi paytlar o'sha 40 mingga sotilgan. Hozir narxlarini bilan sizlarni tanishtirib o'tamiz. Bundan tashqari bunaqangi podrostkovi basanochkalar do'stlar, yosh kattalar uchun mana bunaqangi tapichkalar Xitoy teridan. Hozir shular bilan narxlarni sizlarga tanishtirib o'tamiz do'stlar. Ekranning qirg'og'ida Telegram guruhimiz o'tyapti. Telegram guruhimizga o'tsalaringiz, aytdi barcha narsalarni xarid qilishlaringiz mumkin. Undan tashqari zakaz qilsalaringiz 12 viloyatga chiqarib berishga sharoit bor, bemalol zakazni qila olasizlar. Bo'lmasam do'stlar, hozir krossovkalarni asosan hamma biladi. Hozir xadovoylarni narxlarini sizlarga tanishtirib o'tamiz. Kimga qiziq bo'lsa, Abbosxon ukamizning telefon nomerlari ekran ostida bemalol o'tib zakaz berishlari mumkin. Abbosxon, endi hozir mana shu yerdan boshladik, asal xadovoydan keyin bunga tushamiz. Chunki bu nimaroq ekan? Ha. Mana shularni birali xadovoylarni aytib ketsiz. Xitoydiki. Xitoydiki razmerlari 39-44 6 talik razmer. Ammo yengil. Bu narsani o'tgan videoda ham ko'rsatganmiz. Narxi qancha bo'layapti ekan bularni? 48 ming so'm bo'lyapti. 48 ming so'mdan bo'lyapti. O'tgan safar men tushib adashmasam 50 ming so'm deyilgan edi. Unda ham hozir 2 ming so'm skidka qilinyapti. Endi hozirgi sezon ketadigan mana ular bor ekan. Mana yengil 78 ming so'm. Bu ham 36-40 a? 40-dan 44gacha adashib ketibman o'zi. Bunlar yangilik bo'lib chiqdi. Mana ular yangilik. Yastiqchali orqaligi mana mana aytdim. Ana rasvetkasi bor ekan mana yerda do'stlar. Aha, mana. Xo'sh, mana shular ham juda zo'r. Narxi qanaqa ekan? 85 ming so'm, 45-gacha. 85 ming so'm, 40-dan 44gacha do'stlar. Shunaqa yengil o'zim kiyib yuribman hozir shuni boshqacharog'idan. Vabshe mazza. Bahorgisi. Vabshe zo'r. Bular mana yozgisi va shu zo'r fason. Xo'sh, 85 ming jinsa. Ha. Shuni arzon varianti bo'ladi. Arzon variant. Ko'ring, qadosh bir xil. Qadosh qimmat xolos bu narsani. Faqat yostiqchasi yo'q ekanda, mana aytdingiz. Yostiqchasi yo'q, ustida setkasi sal nima, kichkinaroq, qoptaroq xolos. 25 ming arzon, 60 ming bu. 60 ming so'mmi? Va, shu zo'r. Buni ham rasvetkasi albatta mana 5 xil rasvetka ekanda, 5 ta ekan-a. 5 xil rasvetka do'stlar, mana ko'ryapsizlar. Do'stlar, mana bular narxini aytdik, 60 ming so'm dedik. Ha, Abbosxon, 60 ming so'm dedik. 60 ming so'mdan o'sha razmeri o'sha aytib o'tganimizdek, 40 dan 44gacha razmer, o'sha 5 talik razmer. Endi bularni hamma biladi. Bular o'sha 45 ming so'm, ha, Abbosxon. 45 ming so'm. Mana oqlarimiz 90 ming so'mdan sotilgan narsa. Aksiya bo'ldi mana shularni. Xitoydagi. Aksiya bular. Yo, bu yengil zo'r. Nech puldan beradi shularni? Bu o'tgan safar ham ko'rsatdim. 65 mingga tushirib qo'ydim. 65 ming so'mdan mana ularimizchi? Bularimiz o'sha 65 ming. 65 ming so'm. Bularimiz nechta chiqadi? Aha. Mana ular do'stlar, mana shu aytib o'tganimizdek, mana 29 da o'tgan safargi videomizda ko'rgan bo'lsalar, endi bularni ham xudo xolasa mana 29 ming so'mdan olishlaringiz mumkin. Olaveramiz, so'rayveramiz do'stlar, mana turishi bu emas, bu boshqa. Mana shu hozir 1-2-3 ta fason ketyapti 29 ming so'mdan tanlab olishga. 39-44 razmerlar. Xo'sh, endi tapichkalarga, mana o'zi sezon tapichka, bag'dan tapichkalar narxini aytib o'tib ketamiz. Tapichkalaringiz nechta pul ekan bo'lsa ham bular? 18 ming tapichkalar. 18 ming so'mdan tapichkalar mana. Ko'rishlaringiz mumkin. Xo'sh. Razmeri bu ham? 39-44. 39-44. Razmeri 39-44. Abbosxon, mana ularchi? Bular ham juda chiroyli. Xitoy terilari. Xitoy teri do'stlar, mana shuni o'zini rusa maqtashdi, o'zlari ham o'zlari kiyishgan ekan, yaxshi chidagan ekan narsa. 2 yil, 3 yil kiyilyapti mana shu deb aytishdi. Hammaga shuni tavsiya qilaman, chunki bu sinovdan o'tgan ekan. Xo'sh, Abbosxon, bular narxi bir xilmi? Ha, bir xil. Necha pul bo'lyapti ekan? 25 mingdan beradi. 25 ming so'mdan pachka narxi bo'lyapti. Razmeri 40 dan 44-chi razmergacha 5 tali razmer. Materiali o'sha aytganimizdek Xitoy teri, baquvvat, xudo xolasa. Mana Xitoydiki bo'lsa. Mana ular Xitoydiki do'stlar. 35 ming so'mdan mana tanlab olishlaringiz mumkin. Ikkita rasvetka 6 talik razmer. 27 dan 32-chi razmergacha. Endi bular sezonchi o'tdi. Lekin Toshkent samesda o'sha kimga qiziq bo'lsa bemalol telefon qilsalaringiz chiqarib berishaveradi. 30 ming so'mdan mana bularni olishlaringiz mumkin. Endi do'stlar, xo'sh, mana ularga o'tamiz. Bularning razmeri 30 dan 39 gacha bo'lsa? Yo'q.
20 30 dan ha 39 gacha 10 talikda xohlaganga 5 talik qilib beriladi. 30 dan 34 gacha 30 dan 34 gacha 35 dan 39 gacha. Ha, shunaqa ham 2 ga bo'lib ham beriladi. Xohlaganlar seller razmer olinglar, o'sha 30 dan 39 gacha xohlaganlar, o'sha 30 dan 34 gacha 35 dan o'sha 39 gacha olishlaring mumkin, 5 tadan bo'ladi. Basanachkalar mana ko'rishlaring mumkin, har xili bor. To'qimalar hammasini har xil ko'ryapsizlar. Mana fadojlari. Xo'sh, bu ham Xitoy teri, bular bilan bir xil. Aha, bular bilan bir xil narsa, Xitoy teri do'stlar. Mana. Bunlari sal eng kattasi bularmi deyman, bosqon yoki? Eng katta emas, bular ham mana 36-si. Ha, 36-si ekan bu. Buni 39-i ham bor, eng kichki bu haliga bunday o'rta razmer ekan o'zi. Eng xadavoy, to'g'risini aytsam, Padrasko va Yakimcha qiyinroq topish, o'zlaring bilasizlar. Mana ukamizda o'sha eng kichkinasi, eng kattasigacha bor ekan hozir. Xonbosxon, bular narxini bir aytib o'tib ketsangiz. Narxlari, hop, buni kattalari 23 000. Kattalari 23 000, to'g'risi 30 dan 35 dan 35 dan 39 gacha 23 000 so'm. 30 dan 34 gacha lar kichkinalar 22 000 so'm. Xo'sh, 30 dan 34 gachaligi 22 000 so'mdan mana tanlab olishlaringiz mumkin. Abbosxon ukamizning nomerlari pastda, pastiyani chiqarib turamiz. Obunachilarimiz bilan qanday ishlashimizni juda yaxshi bilishadi. Chunki nima deydi? Ba'zi narsalarni chiqaramiz, sababi obunachilarimizning hech qaysilari xafa bo'lishgani yo'q, tushunmovchilik bo'lgani yo'q. Ili haligi yukni pulni berib turib, yukim kelmadi, ili biron narsa bo'ldi degan hali obunachilarimizdan hech qanday negativ so'zlar eshitganimiz yo'q. O'shaning uchun to'g'ri tushunasizlar do'stlar, bemalol zakazni bersalaring chiqarib berishaveradi. 12 ta viloyatga dastavka bor, pochta orqali 2 kunda yetib boradi. Abbosxon, nomeringizni o'sha aytib olsangiz. 90li 309 209 393 33 93. Ismlari Abbosxon, bemalol telefon qilib zakaz qilishlaringiz mumkin. Vodiyga do'stlar, taksi Voxaga tomonlarga pochta orqali ketadi do'stlar. Barchaga rahmat, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.